Hammaga assalomu alaykum. Bizning YouTube sahifamizni, ya'ni YouTube kanalimizni uzoq va yaqindan tomosha qiluvchi har doimki mijozlarimiz, aziz yurtdoshlar. Bugun 13-iyun 2025-yil. Bugungi avtoshop avtosalonimizdagi ko'rib turgan Malibu mashinalaringizni narxlari bo'yicha sizlarni ozmi ko'pmi tanishtirib o'taman. Xo'p, boshlamasdan oldin bir narsa aytib o'tacakman. Bizda bilasizlar, ko'pchilik odam biladi, ko'pchilik odam bilmaydi. Agar Instagram sahifangiz bo'lsa, Instagram profillarimizdan bor avtoshop.90 Instagram profillarimizda tuturib, tozagan mashinalarimiz haqida ma'lumot ega olib o'tsanglar bo'ladi. Xullas, bilib o'tsanglar bo'ladi. Agar Instagrami yo'qlar uchun shu YouTube ko'ramiz, bizda Telegram, WhatsApp deydigan bo'lsanglar, avtoshop 90 Telegram kanalimizdan ochib qo'yibmiz sizlar uchun. Bemalol Telegram kanalimizdan ko'rib borsanglar bo'ladi. Polnosti Telegram kanalimizda 100% ma'lumot berib o'tamiz. Mashina narxi, probegi, kraskasi ham kreditga chiqaradigan bo'lsangizlar, boshlang'ich to'lovi, oylik to'lovlari, hamma polni, hamma xarajati, hamma ma'lumotni Telegram kanalimizda aytib o'tamiz. avtoshop.90 Telegram kanalimiz bor. Bemalol o'tib ko'rsangizlar bo'ladi. Xo'p, endi esa boshlaymiz. Ko'rib turgan. Xo'p, yana pryamoy ustida hozir to'g'ri egasi 255 million so'mda qo'ygan Malibu 2018-yilda ishlab chiqarilgan Oxford 204 atmosferli motor, ya'ni bilasizlar 204 atmosferli motor ham metan, propan, liboy bir gazni qo'ysanglar bez problem tushadi. Xullas 2018-yil Malibu yo'rtoqlaridagi Oxford mashin benzinda turibdi, lyuklari hamma narsasi bor. Mashina 4 ta yumshoq ballon qo'yilgan, kraskasi toza. 92 ming probeg turibdi, narxi 250 million so'm. O'zi 255 million so'mda bezalib turadi. Pryamoy egasi ana to'g'ri ustunda 250 million so'm deb aytib ketaver deb aytib ketdi. Agar misol avtokredit to'laman desangizlar yoki bo'lmasam nasiya savdo orqali xarid qilaman degan bo'lsangizlar, bemalol kelsangizlar ustunda gaplashamiz. Albatta, uning variantlarimiz ham bor. Ham boshlang'ich to'lovlar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol nomerlarimiz bilan bog'lanib 100% ma'lumotga ega bo'lsangizlar bo'ladi. Misol, shu rangini qarab yoki bo'lmasam, mashina nomerini qarab turib, falan mashina nomer shundan bir mashina aytib o'tgan ekansiz deb so'rasangiz 100% ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, narxini aytdim, 250 million so'm naqd partinatsiya savdo farqi ko'zlaringiz yoqqan to'lovsunda xarid qilsangizlar bo'ladi. Bu yoqda oq qiziq emas, mana shunday mashina mingana ko'ra qorasini halol deydilar uchun 2 dana 204 atmosferli motorli 2018-yilda ishlab chiqarilgan Malibu 2 mashinalarimizdan ham bor. Bez nomer turgan Malibu 2 mashinamiz Kurg'oy tonirovka urilgan, 4 ta yumshoq ballon qo'yilgan, mashin polirovka keramika bo'lgan, mashin bir qo'l, ya'ni salondan bir odamni o'zi olib haydagandan shu hozirgi kilometrgacha shu yerga olib haydaganadi. Shu odamdan biza mashinani xarid qilib olganmiz. Narxi 275 million so'm, mashin polnosti kraskasi hammasi toza, probegi esa 47 ming kilometr tutdi. Xohlagan yerlaringizga kraskasini ham probegini tekshirtirib ko'rib, keyin naqd partinatsiya savdo o'zingizga yoqqan to'lov sonida xarid qilsangizlar bo'ladi. 275 million so'm narxi. Salar zarari yo'qmi deydilar uchun 265 million so'm esa bergi Malibu 2 mashinamizga qo'yibmiz. Bu mashinamizni probegi 74 ming kilometr tutdi. Bu mashinamiz ham benzinda, bergi mashinamiz ham benzinda. Bu mashinamizda esa shumkasi bor. Bu mashinamizdan kurg'oy tonirovka urilgan, loboylar ham o'zgargan ko'rishingiz mumkin. Gerb variantdagi loboylar qo'yilgan. Kraskasi ham toza. Bemalol kraskasini ham probegini tekshirtirib, bu mashinamizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. O'zi vobsheta shu obzor qilib turgan hamma mashinamizni bemalol probegini, kilometrini, probegi ham kraskasini tekshirtirib, keyin xarid qilaverasiz, keyin pul sanasangizlar bo'ladi. 265 million so'm yo'rtoqlaringizdan 102 nomerli Malibu 2 mashinamiz. Bez nomer turgan mashinamiz esa 275 million so'm.
Farkı kilometrinde. Başka kamerayı sastenari ikisi hem zor. Ben tarafta Malibu XL hazır ahırgı variantda çıkıp turgan XL variantdagi Malibu maşinamızdan 2023 yıl maşini 24.000 probeg. Примерно 25.000 bo'ldi o'xshaydi. 24,5 shunday. Qora svet, krassiyasi polni toza, 2023 yil, 4 yumshoq baloni bor, krugoy tonirovkasi bor. Narxi esa eng qiziqli, qaranglar, 419 million so'm o'zini salonida bahası, lekin biz sizlarga esa Malibu XL mashinamizni 360 million so'mga ko'pmiz. Va albatta ustunda qaytib yarashtirib beradigan yeri bor. Naqd barter nasiyat holda o'zingizga yoqqan to'lov fonda qaytib qilaverasizlar. 2023 yil XL variantdagi Malibu mashinamiz 360 million so'm, 25.000 probeg. 1,5 turbina, salon ham o'zi maloshni xili yurtuslaku. Shunday variantini izlab bilganlar uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan, probeg 33.000 kilometr bo'lgan Malibu 2 mashinamiz ham bor. Endi bu mashinamiz o'zi garajda saqlangan. Shundan beri turibdi sotuvda. Hammer polni родной. 2019 yil 33.000 probeg, narxi 285 million so'm. Примерно 280 million so'mlara yarashtirsa bo'ladi. Naqd bo'lgan olsa, balki bundan ham kamroq ustunda gapirsangiz bo'ladi kelib turib. Xullas, avtosalonimizda Malibu mashinalarimiz bor. Kelib turib o'zingizga yoqqanni, o'zingizga yoqqan to'lov usulida xarid qilib ketsangizlar bo'ladi. Bugun 13-iyun aytganimning YouTube sahifamizga girib obuna bo'lib qo'ysangizlar, o'zi oqshom esa 12-iyun kuni Equinox, Jetour, Captiva mashinlarimiz haqida ma'lumot berib o'tganmiz. Bizdan uzoqlashmang, bizani kuzatib borsanglar, xudo xolasa, Monza, Gentra ham bu tarafda Cobalt mashinalarimizga ertang obzor qilib, ya'ni 14-iyun kuni polnisi hammasini obzorni qilib beramiz. Yarın tarafda esa o'zi avtosalonni o'zi, JM avtosalonni o'zi Damas mashinalarini prosoch yozgandan bizlar ham aksiyaga Damaslarimizni qo'yib tashammiz. Xudo xolasa ertang ular ham 100% ma'lumot berib o'tamiz. Hammaga rahmat. Shu qimmatli vaqtingizni ajratib bizani tomosha etib, videomizni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Kunlaringiz xayrli o'tsin. İşleriniz rivoj. Sog' salomat bo'linglar.